Avvalambor assalomu alaykum Choruz kanali obunachilari. Mana bugun 2025-yil 27-oktyabr, haftaning dushanba kuni, aka-ukalar, sizlarga 19 bosh Greenford, ichida semental ham bor. Noslarimizdan kelgan, kecha kechqurun kelib tushgan, shularni ertalabdan videosini qilib ko'rsatishga harakat qilyapman. Yeb ichishlari sog'lom, kecha mana shu to'la somon edi. Mana mollar ishib ketgan. Xudo xohlasa boqsalaring baraka topadigan mollar. Narx-navolar yengil. Mollar o'zi ko'rinib turibdi, sal-sal charchog'i bor. Mana aka-ukalar. Xudo xohlasa yeb ichishlari tan joni sog'lom. Bular narx-navosiga bir qator o'tib qaytaveramiz. Narx-navolari hammasi bir joyga bo'lsa 24 million so'mdan olmos kami bor. Telefon nomerlarimiz 99 490 33 44. Bemalol chiqarasizlar. Ichida bitta ikkita kichkinalar bor. Kichkinalari ham olgan summalarining 24 dan baland ketishadi. Shu bunaqa mollar, ayniqsa semental gibritlari, ular tilladan qimmat bo'lib boryapti borgan sari. Hozir ichkaridan ham bir qator video qilib ko'rsataman. Mana aka-ukalar. Xudo xohlasa pullaring o'zlaring bilan ketadi, baraka topadigan mollar. Ichida bitta mana shu maydachasi bor. U ham lekin o'zim puldan oshib ketadi. Mana bunaqa endi to'qol zo'rlardan ham bor aka-ukalar. Ularda eng past narxi 23 million so'm qo'yib beramiz aka-ukalar. Yo'q, men tanlab olaman deganlarga eng balandiga 26 million so'm kam bor aka-ukalar. Mana shu noslar ancha gigant noslar. Bundan tashqari yana bitta ikkitasi bor. Bundan zo'rlari. Aloqaga chiqarasizlar, xudo xohlasa mollarimiz zo'r. Manzil Sirdaryo viloyati Yangi shahar, nomerlarimiz 99 490 33 44. Ana shu noslarim ancha zo'r noslar. Hozir yaqin odam olaman. Mana ko'kalar. Baraka topadigan noslar. Puliga 100% arziydigan noslar mana shular. 26 million so'm kam bor, nomerlarimiz 99 490 33 44. Mana bunaqa sal maydaroqlari bor, lekin menimcha kattalardan sifatliroq. Shoxlari yo'q, boqsa orqalari to'rtburchak boqsangiz cho'tka bo'ladi noslarimiz. Asosan to'qol akalar. Bir 4ta 5ta shoxtorchasi bor. Qolganlari to'qol. To'qol bo'lmasa endi shox tushib qoladigan variantlar, yumshoq bo'ladi. Shox ana shunaqa. Lekin ichida shox kattasi kam. Mana noslar 26 milliondan 30 milliondan so'mdan ham sotsa bo'ladi. Bu vodiyda 30 milliondan oshiq ham sotadi shunaqa noslarni. Semental 26 million so'mga. Bu ham ancha oshiq ketadi, katta ichida yiriklardi. Mana ichida eng kattalardan. Noslarimiz baraka topadigan noslar aka-ukalar. Bir joyga bosib boraman deganlar ham baraka topishadi xudo xohlasa. Ha, mana bu noslar ham vapshim katta noslar. Yeb ichishlari sog'lom, oddiy somonda mana kechqurun 6 ta press olingan. Bu yoqqa narag'an bo'sh turibdi. Mana yoqda ozgina qolibdi. Ashig'larga 6 ta press olingan. Qolmagan. Bu tarafga 4 ta, bu tarafga 2 ta solingan. Hech nima qolmagan. Hozir ham oxirini to'ldirib tashlaymiz. Suv ham qolmagan. Kechqurun soat 10larda mol 8larda tushdi. Ikki marta to'ldirdik oxirida. Mana shu oxirida ikki marta. To'ldirganimizcha o'zi mollar ichi bo'lgandi. Kechqurun 12larda ham bir to'ldirdik, suv tugab qo'ygan ekan. Mollar suvni ichib, mana ishib ketgan. Xoshak yeb. Telefon qilaverasizlar aka ukalar, xudo xohlasa. Soni 19 bosh. Yangi narx-navolarda qilib beramiz.